Mening bolam 3 kunda hojatxonaga hojatini qilishni o'rgandi. Mening bolam esa 1 yoshidan keyin taglik taqmagan. Men bolamni taglikdan chiqarganimdan keyin hech ham ishtonini xullamadi. Muhtaram ota-onalar, shu so'zlarni eshitgach, uni bolalaringizda qo'llashdan oldin bir zum to'xtang va meni eshiting. Atrofingizdagi ayollarning har xil gap-so'zlarini eshitib, siz bularni bolangizga qo'llashga shoshilmang. O'z bolangizga o'zingizning rahmingiz kelsin. Bir bolaning 1 yoshda taglikdan chiqishi uni zukko, yetuk, mukammal, juda aqlli bola ekanidan darak bermaydi. Demak, sizning bolangiz agar shu yoshida taglikdan chiqmagan bo'lsa, sizning bolangizni aqlsiz ekanidan ham darak bermaydi. Bir bolaning 3 kunda pampersdan chiqib ketishi u bolaning onasini eng zo'r ona qilib qo'ymaydi. Vaqti kelib, ya'ni sal ulg'aygach, hech bir bola taglik taqmaydigan bo'ladi. Demak, bir kun kelib, hamma bolalar hojatxonaga borishni o'rganadi, taglikdan chiqadi. Hojati bo'lsa aytishni va qilishni o'rganadi. Bunga vaqt kerak. O'sha vaqtni qachon ekanini onalar shoshilmasdan bilib olishlari kerak. Ko'r-ko'rona shoshilishlik bolalarimizga ziyon ekanini yoddan chiqarmasligimiz kerak. Bolalarimizni taglikdan chiqarish jarayoni ularning siydik pufagi, qovuq va sfinkter muskullariga bog'liq bo'lgan jarayon. Fiziologik jihatdan qaralsa, har bir bola sfinkter muskullarini 3 yoshlarida to'liq boshqara oladi. Oqayotgan suv albatta o'z yo'lini topadi, deb bejiz aytishmaydi. Xavotirlanmang. Vaqti kelganida bolangiz hojatini hojatxonaga qilishni o'rganadi. Eng asosiysi, erta kundan taglikdan chiqaraman deb asabiylashib, o'zingizni ham, bolangizni ham ortiq qiynamasligingiz zarur. Shuni unutmang.